Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli ekspertlar, mehmonlar, xush kelibsiz. Endi mamlakatni taqdiri ham, taraqqiyoti ham, dasturxonimiz ham, turmushimiz ham birinchi navbatda tadbirkorlarga bog'liq, tadbirkorlikni rivojlantirishga bog'liq. Shuning uchun bugungi ko'rsatuvimizda O'zbekistonda muvaffaqiyatli tadbirkorlar xalqaro hamkorlik misolida degan katta bir dolzarb mavzuni tanladik. Birinchi Rustam aka keling, Bobur aka keling, sizlar chunki 16 yilda oxiri 17 yilda boshlarida jonli efirlar qilib tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ko'rsatuvlar qilish imkoniyati paydo bo'lgan edi. O'sha paytda studiyaga biz tadbirkorlar sizlarni nima qiynayapti desak, jimjit edi. Chunki u paytda muhit boshqacha edi. Rustam aka o'zingiz boshlab bersangiz. Haqiqatan ham juda masalani to'g'ri qo'ydik. Mana biz O'zbekistondagi tadbirkorlar bu mamlakatimizni boquvchisi ekanligiga iqror bo'ldik. Chunki bu boquvchisi deganda tovar ishlab chiqarish, xizmatlar ko'rsatish, uni ichki va tashqi bozorga yetkazib berish, soliq to'lash, millionlab odamlarni ish bilan va daromad bilan ta'minlash. Shularni evazidan oilalar o'zini ro'zg'orini boqishi. Bu tadbirkor deganda shunchalik u ma'lum bir o'zining qobiliyatidan bir ishni yurish nuqtai nazar emas. U, men yana qaytarib aytaman, mamlakatimizni boquvchisi sifatida endi tan olindi. Shuning uchun ham keyingi paytlarda mana o'zgarishlarni e'tibor beradigan bo'lsak, juda katta shart-sharoitlar. Misol uchun, birinchi navbatda o'zimizda ishlab chiqarilgan tovarlarni jahon bozorida raqobatbardosh bo'la oladigan darajadaga yetkazish va ularga eksportiga ko'mak berish. Butun dunyoda tadbirkorlikning rivojlanishi global raqobat bilan kechyapti hozir. To'g'ri aytasiz. O'zbekiston ham ayniqsa mana shu keyingi 7 yil ichida shu global raqobatga iqtisodiy nuqtai nazarda ular qo'shilib o'zlarini ishlab chiqarishini yoki o'ziga xos yangi tovarlarni va xizmatlarni yaratish borasidagi ularni innovatsion g'oyalarini yangiliklar yaratish mumkinligini va o'zini ustida ishlab va ma'lum bir, demak, iste'molni qondiradigan darajada ishlashligini o'zi shunga anov qildi. Qudusaga qarang, bitta qoida hozir amal qiladi. Bu qoidaga binoan eksportga ixtisoslashgan korxonalar o'zini 100% tovaridan qancha ulushi ko'p bo'lsa, bu shuning hisobidan ichki bozor rivojlanishi mumkin bo'ladi. Butun dunyo qonuniyatida hozir shunday tendensiya kechyapti. Shuning uchun ham O'zbekiston o'zining iqtisodiy siyosatida asosiy urg'ulardan birini eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarishga qaratayapti-da. Chunki buni bir qancha omillari bor. Mana davlat misol uchun qanchalik shart-sharoitlar yaratib berilyapti. Mana misol uchun soliqda ilgari misol uchun 15 xil tovar soliq turlari bo'lsa, hozir 9 xili qoldi. Bu yana optimallashtirib borilyapti. Keyin elektron hisobotlar topshirish, ha deganda tekshirish, moratoriya e'lon qilinishi. To'g'ri, to'g'ri. Ya'ni hozirgi davr bilan ilgarigi davr taqqoslasak, tadbirkorlar soliqchilardan jiddiy qo'rqib qolgandi. Chunki soliqchilar baribir unisi bo'lmasa bunisi topardi o'sha davrda. Ana endi hozir soliqchilar ko'makchiga aylanib boryapti endi. Mana soliq vakillari ham o'tiribdi. Buni biz tadbirkorlardan gaplashgan, so'rashgan, boshqa qilgan darajada ham e'tibor beryapmiz. Haqiqatan hamda qarang, o'sha eksportga yo'naltirilgan tovarlarni ishlab chiqarishning o'zi bizga, demak, ichki bozorni rivojlantirishga yordam beryapti. Ikkinchi masala, biz juda shiddat bilan, juda samarali jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishga harakat qilyapmiz. To'g'ri. 2026 yilda bunga a'zo bo'lishimiz kerak, lekin prognozlarga ko'ra dunyo hamjamiyati O'zbekiston tomonidan 100 dan oshiq qonunchilikka o'zgartirish kiritildi hozir va bu yana davom etyapti. Va shuni evaziga jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lgandan keyin bizda mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz 164 ta davlatdagi raqobatga ular moslashadi, duch keladi. Bu avtomashina bo'ladimi? Odamlarni juda ko'p qiziqtiryapti. Elektrotexnika, maishiy texnikalar bo'ladimi?
hammasi ma'lum bir o'tish davri jarayonida o'zini bozorga moslab oladi. Ya'ni narx belgilash ham shu bozorga qarab anaqa qiladi. A tadbirkorlar esa boquvchi sifatida bozorga ishlaydi. Bozorga ishlasagina ular pul topadi. Bozordagi talabni, aholining eng zarur ehtiyojlarini yoki ular kerakli bo'lgan, demak, tovarlarga va xizmatlarga bo'lgan talabini qondirsagina tadbirkor foyda bilan ishlaydi. Xo'p, katta rahmat Rustam aka. Men shu 16-yilda oxiri 17-yilda boshlarini bekorga eslamadim. Bobur aka, sizlarning ham juda katta hissalaring bor, chunki birin o'sha yillardan boshlab buni tan olish kerak. Ochiq oydin muammolar mana shu munosabat. U paytda blogerlar yo'q edi hali. Odamlarda juda katta bir xavotir bor edi. Soliqchi keladi desa, buni o'zingizga, hozir sizlarga so'z beraman. Ko'p tadbirkorlar qo'rqib qolgan edi. Kasal bo'lib qolganlar bor. Kecha qora tuynuk sxemasi degan o'sha O'zbekiston Respublikasi Soliq qo'mitasining buyurtmasiga asosan tayyorlangan bir hujjatli filmni ko'rdim. O'shanda ko'rsatib qo'yilgan sxemalar qanaqa qilib sindirish mumkin? Qanaqa qilib qisini davlatdan o'marish mumkin? Va hozirgi islohotlarga bog'langan, marhamat, qanaqa amaliy tadbirkorlikni rivojlantirish uchun soliq tizimida katta aytish mumkinki, juda keskin bir nima deydi, o'zgarishlar bo'ldi. Aniq va ravshan qilib, chunki buni hamma bilish kerak. Albatta, soliq tizimida o'sha aytganlaridek 17-yil, 8-19-yillardan islohotlar boshlanib, soliq tizimida tekshirishlar soni ham turi ham 3-taga kamaydi, 10-ta turdan 3-taga kamaydi. Kameral, yana audit, yana hamda sayyor soliq tekshiruvlariga, demak, soliqlar turi ham yuqorida aytgandek 14-tadan 9-taga kamaytirildi. O'sha to'lanadigan bir qancha o'sha jismoniy shaxslarning to'laydigan soliqlari ham nima qildi? Soliq to'lovchilarga bir qancha imtiyozlar hamda preferensiyalar tatbiq qilindi. Mana hozir tadbirkorlikni boshlayman degan har bir fuqaro o'ziga birinchi o'zini band qilgan shaxs sifatida boshlasa, u o'zini band qilgan bir xil tadbirkorlik turlari bor. Ular 100 million so'm oborot qilsa, yiligacha 100 million so'mgacha bir so'm ham soliq to'lamaydi. Agar pensiyada staj bo'lsin desa, o'zi ijtimoiy soliqni o'sha bazaviy hisoblash miqdorini bir baravari miqdorida to'laydi. Yoki tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tib tadbirkorlik qilaman desa, qat'iy belgilangan soliqni to'laydi. U ham tadbirkorlik turlarida 5-tagacha ishchi yollab ishlatishi ham mumkin. Bularda ham demak 100 million so'm oborotigacha ularga hech qanaqa qat'iydan boshqa nima yo'q. Yoki deklaratsiya asosida olgan daromadini uchotini yuritadigan bo'lsa, o'sha olgani bilan masalan sotganini o'rtasidagi farqni daromadini yuritib 12% soliq to'laydi. Endi vaqtimiz g'animat, ekspertlar ko'p. Sizga savolim yana bitta. Endi mana davlatimiz rahbari o'sha moratoriy 27 ta nodiraka tashkilot borda tekshiradigan. Endi bir o'tirsa, keyin qarama-qarshi strechni tekshiruv bo'ladi. Men Bobur aka tushmasin u, Bobur akani ishini tekshirsa, Quddus aka qachondir aloqa qilgan bo'lsa, chaqir uni ham deydi. Keyin Bobur Valiyev keladi, keyin Rustam Hasanov keladi. Bir hammamiz o'sha yerda o'tiramiz 6 oylab. Men infarkt bo'lib o'lib ketgan odamlarni shaxsan men taniyman. Taniyman, men ko'rganman, uni sizlar ham yaxshi bilasizlar. Hozir shunday vazifa qo'yildiki, kameral soliq tekshiruvi bor edi, ko'pchiliklardan norozi bor edi. Hujjat olib tekshirilardi. Hozir bizda aksariyat kameral soliq tekshiruvida hech qanaqa hujjat talab qilinmaydi. Avtokameral tizimi shakllandi. U inson omilisiz avto o'sha kompyuterda solishtirilib shaxsiy kabinetiga yuboriladi, u o'zini kamchiligini ko'rib o'zi mustaqil tuzatiladi, o'zi tuzatadi. Demak, noqonuniy tekshir yo'q deb ayta olasizmi? Ishonch bilan, chunki bu nihoyat soliqdan kelmasa boshqalar tinchmiz deydi. Soliq tizimida noqonuniy tekshirish qolmadi deb ishonch bilan aytib bilaman. Albatta, tekshirish bo'ladigan bo'lsa vaziyat o'zgarmaydimi? Chunki hozir bu masalani muhokamasi ketayotgan ekan. Savdo sanoat palatasining tarkibida mutaxassislardan, tadbirkorlardan bo'lgan kengash aynan shu masalani muhokama, ya'ni sizlarni tashkilotingizga taklif qilgan ekan, buni muhokama qilayotgan ekan. Vaziyat o'zgarmaydimi 1-sentabrdan boshlab? Faqat yaxshi tomonga o'zgarishi mumkin, lekin 1-sentabrdan boshlab nima deydi?
Yaxshi tomonga o'zgarish bo'ladi vaziyat. Albatta yaxshi. Ruxsat bersangiz, soliq bo'yicha fikrlarimni ifoda etmoqchi edim. Endi bilasizmi, men yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlari endi rivojlangan davlat. U yerda korrupsiya bilan mafiyaning rivojlanishi bo'yicha o'qidim, o'rgandim, bu haqida maqolalar ham yozdim. Bilasizmi, bir joyi meni e'tiborimni jalb qildi. O'sha davrda 27-chi haligi quruq zakon bo'lgan, suxoy zakon. O'sha davrda mafiyada Al Capone degan mashhur bir inson bo'lgan. Kinolarda ko'rganmiz u haqda. Aynan o'shani bilasizmi nima bo'yicha hibsga olishgan ekan, qamoqda o'tirgan ekan. Aynan soliq to'lamagani uchun. Uni qilgan jinoyatlari, kontrabanda, har xil noqonuniy ishlar hammasi chetda qolyapti va aynan soliq to'lamagani uchun umrini oxirigacha o'tirgan ekan. Endi qarang, jamiyatda bunga qarab o'zida bir tomondan davlat tomonidan o'ziga yarasha qattiq choralar, ikkinchi tomondan jamiyatda bunga bir to'g'ri munosabat shakllandi. Ya'ni biror joyda agar bir tadbirkorni yoki bir insonni huquqini poymol qilinadigan bo'lsa, u darhol borib men Amerika fuqarosiman demaydi. Men soliq to'lovchiman deydi. Buni sababini tushuntiraman. Endi qarang, bizda O'zbekistonda hurmatli prezidentimiz boshchiligilarida tadbirkorlarga berilayotgan yaxshi shart-sharoitning sababi ham shundaydan iborat. Ya'ni albatta bilasiz, mana sektorlarga bo'ladigan bo'lsak, agrar sanoat, bizda ko'proq agrar sanoat va albatta sanoat, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish. Bularni barchasini tadbirkorlar yurg'izadi va domla aytganlaridagi bularni mahsuloti chetga chiqqandan keyin u valyuta oqimini olib keladi. Valyuta oqimi sababli inflyatsiya to'xtaydi, ya'ni pulni qadrsizlanishi to'xtaydi va eng muhimi u tadbirkorlar soliq to'laydi. Soliqning hisobiga davlat idoralari xodimlari, talabalar, nafaqaxo'rlar, nogironlar barchasi ana shu mablag'lar hisobiga yuradi. Shuning uchun ularni nima deydi, jazolab ularni siqish o'rniga ularga keng imkoniyat yaratib beriladigan bo'lsa, davlat rivojlanadi va aynan o'sha siz kechirasiz, sizni soliqchilarni ham oyligi aynan shulardan olinadi. Endi qarang, bizni hozirgi paytda eksportchilar uyushmasi, demak savdo sanoat palatasi, davlat xizmatidan karantin xizmati kabi tashkilotlarga hurmatli prezidentimiz agrar sohada eksportni rivojlantirish vazifasini qo'ydilar. Va shu vazifani bajarish bo'yicha ancha ishlar qilinyapti va o'rgangan vaqtimda hududlarda o'sha agrar sohadagilar bilan sanoatni unchalik bog'liqlariga sezilmayapti. Lekin buni ham imkoniyatini hurmatli prezidentimiz berdilar. Ya'ni buni demak kooperatsiya qilish, ya'ni agrar sohasidagi fermerlar Toshkent yoki boshqa shaharlardagi korxonalar bilan agar birlashadigan bo'lsa, o'zini o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarini tiyinga Rossiya hududiga olib borib sotish o'rniga Yevropa davlatlariga qadoqlangan holatda, ularni talabiga javob beradigan holatda sotish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va bu bilasizmi, hozirgi paytda yutuqlarimiz bor. 200 ga yaqin davlatga eksport qilyapmiz. Oldin faqatgina Qozog'iston va Rossiyaga qilinardi. Hozir 200 ga yaqin dunyodagi barcha davlatlar desa bo'ladi. 100 milliarddan oshiq mahsulot, dollardan oshiq bo'lgan mahsulot endi bir 3-4 yil ichida qilingani, bu katta yutuq. Bu yer O'zbekistonni vatanimizda yerda chiqqan, yerdan chiqqan mahsulotning o'rniga naqd jaraq pul kelyapti va bu iqtisodimizning asosi bo'lyapti. Shuning uchun men aytmoqchimanki, bu yerda albatta tadbirkorlarimiz ham to'g'ri ma'noda uyg'onishi kerak. Bo'layotgan dunyodagi siyosat jarayonlar, iqtisodimiz, davlatimizning ichida olib borilayotgan siyosatlar, siz aytganingizdek yengilliklardan xabardor bo'lish kerak va bularni joriy qilgan holatda O'zbekistonni rivojlantirishga o'zining hissalarini qo'shish kerak. Lekin ikkinchi tomondan davlat idoralari ham bularga imkon darajasida ularni dardini eshitib, ularni hal qilishga harakat qilish kerak. Endi haligi o'sha hozir endi hammamiz tadbirkorlarga ko'makchi bo'lishimiz shart, zarur, chunki ular bizlarni boqayapti. Bir paytlar ularga o'sha noqonuniy tekshiruvlar ishiga aralashuv o'zimizni oyog'imizga bolta urish bilan barobar bo'lganda, marhamat. Qo'shimcha qiladigan bo'lsak, yaxshi ta'kidlab o'tdilar, qishloq xo'jaligi agrar sohani jahon miqyosiga chiqarish masalasi muhtaram prezidentimizni qo'llab-quvvatlashi asosida mana savdo sanoat palatasi tomonidan hududlarda aynan agrar sohaga mas'ul bo'lgan korxonalar, mas'ul xodimlarni ichki qiyinchiliklarni, imkoniyatlarni o'rgangan holda 2024 yilda masalan savdoni rivojlantirish jamg'armasi mablag'lari hisobidan xorijda milliy brend asosida stendlarni tashkil qilib, ko'rgazmalarda qatnashish imkoniyatiga ega bo'lgan tadbirkor subyektlarga 100% oldindan xarajatlar qoplab berish mexanizmi joriy qilindi.
Bundan tashqari, yo shuni aniq izohlab keting, biz ham tushunib olaylik, tadbirkorlar eshitsin. 100% qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qiluvchi korxonalar diqqatiga. Bu korxonalar xorijda, yarmarkalarda yoki o'zi nimalarda tadbirlarda ishtirok etish imkoniyati bo'lib turib, uni xarajatga qiynaladigan bo'ladigan bo'lsa, savdoni rivojlantirish kompaniyasi tomonidan savdoni rivojlantirish jamg'armasi mablag'lari hisobidan milliy stendini yaratadigan bo'lsa, ko'rgazmada o'shani 100% xarajatlar oldindan qoplab beriladi. Joyi ham qimmat. Joyi ham qimmat. O'shani tadbirkorni ko'rgazma qimmat bo'ladi. Ko'rgazma qimmat bo'ladi. O'zimizning milliy mahsulotlarimiz olib borib, xorijiy bozorlarga sotish uchun u o'zidan xarajat qilmasligi kerak-da. Endi uni davlat tomonidan bir taraflama qo'llab-quvvatlasak, u bozorga chiqishi, bozor topishi, potensial klient topishi yaxshilanadi. Yana buni aytib o'tishimiz mumkin. Mana qishloqlarda boya to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Qishloqlarda oldin shunaqa qiyinchiliklar bo'lardi. Qishloq xo'jaligi mahsulotini yetishtirardi. Lekin qop ketadi. Lekin qop ketadi. O'shani kimga sotishni bilmaydi. Qachon sotishni, qanaqa uni terishni, qanaqa qilib uni sortirovka qilishlarini, kalibrovka qilish masalalari juda qiyin edi. O'shaning uchun hozir shunaqa bir imkoniyat berildi yana. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchilardan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yig'ib teruvchilarni tadbirkorlar o'z-o'zini band qilgan sifatda ro'yxatdan o'tishga ruxsat berildi. Buni hisobga qarang, bitta sifrni aytaman. O'tgan yil mos davrga, mana shu o'tgan yilgi mos davrga nisbatan 3 million 200 ming nafar o'z-o'zini band qilgan tadbirkor subyektlar soni sifatida ko'tarildi. Bu o'tgan yilga nisbatan 118% ortiq. Ya'ni qishloq xo'jaligi mahsulotini terib yig'ib zagatovchiga, ya'ni yig'ib eksport qiluvchiga yetkazib berish ham bir tadbirkorlik faoliyat sifatida ko'tarildi. Bu ham ertaga mana shu kichkina-kichkina tadbirkorlik subyektlarimiz yirik tadbirkorlik subyektiga aylanishiga zamin yaratadi. Biz raqamlarga ko'proq e'tibor berishimiz kerak, chunki bu raqamlarga qarab biz xulosa qilamiz. To'g'ri, qiyoslaymiz. Qiyoslaymiz. Mana o'sha mamlakatimizda hozirgi kunda o'sha statistika agentligini ma'lumotlari bo'yicha 1-iyun holatiga ko'ra adashmasam 4745 ta tadbirkorlik subyektlari bor ekan, bu ichida fermer xo'jalik, dehqon xo'jaliklarini chiqarib tashlaganda. Endi 2017 yilgacha nisbatan solishtiraylik. Ikki man ba'zi bir o'zimning fikrlarimni berib o'taman. Marhamat. Mana haqiqatan ham o'zi rivojlangan mamlakatlar tajribasida o'sha mamlakatning iqtisodiy imkoniyatlari, iqtisodiy rivojlanishi, aholining turmush darajasi, daromadliligi tadbirkorlarga yaratilgan sharoitga birinchisi bog'liq. Ikkinchisi tadbirkorlarga subyektlarni demak ro'yxatdan o'tishi bu ikkinchisi. Uchinchisi soliq mexanizmiga bog'liq. Ya'ni qanchalik soliq mexanizmi shaffof, aniq, adolatli ishlaydigan bo'lsa, o'sha mamlakatda tadbirkorlik faoliyati yuritiladi, rivojlanadi. To'rtinchi eng muhim masalalardan bittasi moliyaviy ko'mak, ya'ni kreditlar bilan bog'liq bo'lgan masalalar eng asosiy masalalardan bittasi. Beshinchisi tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni davlat tomonidan sotish bo'yicha imkoniyatlarni yaratib berish. Mana shu 5ta muhim narsa qaysi mamlakatda yaxshi yaratilgan bo'lsa, o'sha mamlakatda tadbirkorlik yana ham rivojlanadi. Endi men ba'zi bir raqamlarga ruxsat bersangiz, men boshlab beraman. Albatta. Agar o'sha hozirgi tadbirkorlik subyektlarini biz ko'radigan bo'lsak, mana 2017 yil yakunlari bo'yicha mamlakatimizda 229 mingta tadbirkorlik subyektlari bo'lgan. Mana 2023 yil yakunlari bo'yicha 417 mingta, ya'ni 1.8 barobarga ortdi. Qariyb 2 barobar. Albatta, qariyb 2 barobarga. Endi bizda juda ham bizni qiynayotgan narsalar bor, tadbirkorlik shakllari bor. Mana menimcha ichida mutaxassislar bor, ayniqsa mana soliq tizimida ishlaydiganlar bor, oilaviy tadbirkorlar bor, xususiy tadbirkorlar bor, yoki yakka tartibdagi tadbirkorlar bor, yoki aksiyadorlik jamiyatlari bor, qo'shma korxonalari bor. Shunga o'xshagan yoki yana bitta tomoni bor, Quddus aka, biz ko'proq keyingi paytlarda fermerlarni unchalik qanaqadir e'tibor bermay qo'yildi, fermerlarga boshqacha ko'z bilan qaralyapti. Asli fermerlar ham tadbirkorlik bitta turi hisoblanadi. Ming afsuski, o'sha joylardagi endi o'sha tuman hokimlarga, hokimiyatlar bilan bog'liq bo'lgan masalalarda tadbirkorlarga unchalik e'tibor qaratilmayotganligi yoki ularni o'sha yetishtirgan mahsulotini sotish bilan bog'liq muammolar juda masalaga sabab bo'lyapti. Men endi buni nima uchun aytaman? Biz o'sha tadbirkorlik shakllarini tahlil qilganimizda, mana masalan, oilaviy tadbirkorlik 2017 yilda 11,5 ming atrofida bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda 44 ming, 45 mingga yaqin, ya'ni qariyb 4 barobarga oshgan. Lekin agar hududlar kesimida tahlil qiladigan bo'lsak, juda ham ahvolimiz yaxshi emas. Shuning uchun men nima uchun bu narsani aytyapman? Mana Xitoy tajribasini o'rganib ko'rdik, Yevropa rivojlangan mamlakatlarini. Ularda oilaviy tadbirkorlikka juda katta e'tibor qaratilganda, shuning uchun bizda jami tadbirkorlik subyektlarining 10%ini oilaviy tadbirkorlik tashkil etadi. Vaholanki bizni qadriyatlarimiz, urf-odatlarimizda o'zi oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha juda ham katta imkoniyatlarimiz bor-da, bizda shunaqa holat bor. Ya'ni
Bizde sherikchilik bilan biznes qilishda juda muammolar ko'pligi, bir-biriga nisbatan mana hozirgi kunda qanaqadir ishonchsizlik va shunga o'xshagan masala. Endi men bu narsani uchun misol keltirayotganim, mana bularga men savol berdim. Mana qishloq xo'jaligi haqida juda ko'p gapiramiz. Mana kecha davlatimiz rahbari ham ta'kidlab o'tdilar, mamlakatimiz o'sha iqtisodiy o'sishida 3.8% demak, o'sha qishloq xo'jaligi tashkil etibdi. Bu bizi bor imkoniyatlarimizni hali yaxshi foydalanmayotganligimiz. Bu bittasi. Bu ham aytdim, tadbirkorlik subyektlarini aytaylik, necha foizini qishloq xo'jaligi sohasida faoliyat yuritgan tadbirkorlar tashkil etadi. Bekorga savol berganim yo'q. 8% tashkil etar ekan. Eng ko'p hozirgi kunda men boyiga biz aytgan tadbirkorlik subyektlarining ko'pini savdo bilan bog'liq, savdo sohasi bilan faoliyat yuritayotganlar 30%dan oshiqroqni tashkil etar ekan. Yoki aytaylik, sanoat bilan shug'ullanayotganlar 15%ni. Mana kecha davlatimiz rahbari ham shunaqa masala qo'ydi, sanoatni rivojlantirishga katta e'tibor qaratish. Chunki savdoni qanchalik biz rivojlantirishimiz bilan birga aslida biz mahsulot ishlab chiqarishga keng e'tibor qaratishimiz kerak edi. Shuning uchun men o'ylayman, hali juda ham ko'p hozir gapiradigan gaplarim, tahlil qiladigan joylar bor, yutuqlarimiz bor. Mana boyiga aytgan men raqamlarda hali qildim, juda ham sharoitlar yaratildi, lekin hali o'sha davlatimiz rahbari ham o'sha aynan o'sha tadbirkorlik faoliyat bilan bog'liq bo'lgan ba'zi bir muammolarni aytildi, ya'ni hali hal qilinadigan muammolar ham bor. Uni endi menimcha hozir siz aytmoqchi, o'sha hozir nima deydi, o'rni kelganda gapirib o'tamiz. Hozir akam, sizning savolingizga aniq javob berishimga ruxsat berasiz. 5-bandi dedingiz, ya'ni davlat tomonidan o'sha tadbirkorlarga shart-sharoit yaratish masalasi. Ishlab chiqargan mahsulotini sotish bo'yicha. Aynan, shu bo'yicha menda aniq ma'lumotlar bor. Xabaringiz bor, hurmatli prezidentimiz Farg'onada uchrashuv qilganlarida bergan topshiriqlarining ichida siz aytganingizdagi katta-katta muzxonalar, o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarini chiroyli tarzda saqlab turib, qimmatroq sotishga imkoniyat yaratish bo'yicha topshiriq berdilar, to'g'rimi? Bu bir. Ikkinchisi, mana bundan tashqari butun dunyoning davlatlarida savdo uylarimiz bor edi. Men endi qaysi tashkilotligini nomini aytmayman, lekin o'sha tashkilotga ishonilgan samara bermadi. Lekin ana shu tashkilot savdo uylarini hozir tadbirkorlarga ishonib berilyapti. Ya'ni bittagina Xitoy davlatini o'zida 10 ta savdo uyini masalan o'sha tadbirkorlarga berib turib, mahsulotlarini olib kelib turib, ko'rsatib turib, isbotlab uni yaxshiligi, sifatliligini sotishga imkoniyat yaratilyapti. Endi qarang, endi faqatgina prezidentimiz tomonidan emas, boshqa davlat idoralari ham shunaqa yondashsin, shunaqa imkoniyatlarni qidirsin, tashabbuskor bo'lsin. Buni men sababini aytaman. Kecha bu haqda savdo sanoat palatasining rahbari, soliq qo'mitasining rahbari bilan bo'lgan tadbirkorlar yig'ishida ochiqdan-ochiq aytdim men. Ya'ni mana siz aytyapsiz, o'zini o'zi band qilayotgan oilaviy tadbirkorlarga yetarli sharoit yaratilgani uchun o'sdi deyapsiz. Lekin energetiklarimizda ajoyib qonunlari o'ylab chiqarilgani sababli oilaviy tadbirkorlarga oldingi paytda qulay edi. Chunki odamlar, shaxslar uyiga kam to'lardi. Chunki misol uchun yuridik shaxslar 1000 so'm to'lasa, bizlar oilaviy odamlar 200 atrofida to'lar. El qator. Endi qarang, bu aksi bo'lib qoldi. Hozirgi paytda o'sha norma 200 kilovat, unga 450 so'm to'lanadi, undan ortganiga 900 so'm to'lanadi va oshib ketaveradi. Buni sababli oilaviy tadbirkorlar xuddi oila sifatida to'lagani sababli yuridik shaxslarga qaraganda bir necha barobar ko'p to'layapti. Nimaga bu haqda faqat tadbirkorlarning vakillari biz gapirishimiz kerak? Chunki menga murojaatlar bo'lyapti. Men bu narsani tub mohiyatini o'rgandim. Nimaga energetiklar oilaviy tadbirkorlarga yaratilgan sharoitlarni shunga alohida e'tibor berib, sizlarga mana istisno yoki bo'lmasam yuridik shaxslar sifatida to'lashinglar mumkin degan gapni gapirayotgani yo'q. Lekin hurmatli mana Davronbek va'da qildilar, bu masalani ko'rib chiqib, taklif sifatida yuqoriga chiqaramiz deyishdi. Aytmoqchimanki, bu yerda albatta hurmatli prezidentimizdan harakatlaridan biz rozimiz, juda ham xursandmiz, lekin boshqa tashkilotlar, tibbiyot bo'ladimi, bojxona bo'ladimi, soliq qo'mitasi bo'ladimi? Chunki agarda tadbirkorlik rivojlanadigan bo'lsa, gullab yashnasa, sanoat zo'r bo'lib ketadigan bo'lsa, albatta hayotimiz, hammani hayoti yaxshilanadi. Oddiygina misol qo'shni Xitoy. To'g'ri. Endi bu masala menimcha oilaviy tadbirkorlarga mana xizmat bo'ldi degani davlat mutasaddi tashkilotlari nima qilmaydi? Birinchi o'sha shu qaror chiqishi bilan bosh prokuratura tahlil qilib, Samarqandda Novvoyni tahlil qilishgan. Novvoyni mana oilaviy tadbirkor, oilaviy tadbirkor buni
afzalligi nimada? Shu kommunal to'lovlarni faqat fuqaro sifatida to'laydi. Fuqarolarga mana bu tabaqali to'lov joriy qilinishi natijasida o'sha novoyni tokka to'laydigan nimasi bir necha bor oshib ketgan. Ya'ni yuridik shaxsga, yuridikni patologiya 900 so'm bo'lsa, demak, fuqarolarniki 1800 gacha boradi foydalangan nimasi. O'shaning uchun yig'ildi. Albatta Bosh prokuratura, energetika vazirligi, moliya vazirligidan, hamma vazirliklardan yig'ilib takliflar qilib moliya vazirligiga kiritildi. Oilaviy tadbirkorlar ham yuridik shaxslar sifatida o'sha tanlovga asosan, demak, nimasi ko'plari yuridik shaxs sifatida to'lash mumkin. Oilaviy tadbirkorlar proyekt albatta u ko'rib chiqilyapti. Endi oilaviy tadbirkorlarning daromadi ham yuridik tashkilotlarning daromadiday emasda, endi yuridik tashkilotlar ular millioner kompaniyalar. Oilaviy endi oilasini tebratadi, shuning uchun bu narsani qayta ko'rilib chiqishi juda maqsadga muvofiq. Albatta, bu ko'rilyapti. Bu sohada bank ham o'rni katta, sababi o'sha kichkina tashkilotlarga, oilaviy korxonalarga biz kreditlashtiramiz, kredit ajratamiz. O'zimni praktikamda bo'lgan bitta ayol 3ta ishchisi bilan 225 million olib, clearing xizmat ko'rsatish faoliyati bilan shug'ullanib, hozirgi kunda 3 yil ichida 170 ta odamni ishga jalb qilgan. Shu odam, shu ayol lider ayollar toifasiga kirdi. Biz uni har doim xabar olib turamiz, gaplashib turamiz. Bu ayol 170 ta ayolni ishga olib, hammasi ikkinchi toifaga kiruvchi, boquvchisini yo'qotgan ayollar. Shularni olib, hattoki Toshkent shahri o'zida emas, hattoki hududlardan ham har bir tashkilot bilan dogovor tuzadi. Viloyatdagi hududlar bilan ham gaplashib, o'sha yerdagi ayollarni ham ishga olgan. Hozirgi kunda 170 ta odamni ish bilan ta'minlab, soliq to'layapti, ofitsialni soliq to'laydi. Tenevoy ekonomika qilmaydi, hammasini chiroyli faoliyat qilib olib boryapti. Hali xufiyona iqtisodiyot haqida ham ko'rsatib qolamiz. Bitta savolim bor sizga. Mana men qiyoslaymiz-da endi Rustam aka, qiyoslamasdan iloji yo'q. Hali valyutani ham aytamiz, liberallashtirish bo'yicha nimaga chet eldan odam kelmasligini. Mana bir davrlar bo'ldiki, endi kredit olish nihoyatda qiyin. Bobur aka, o'zingiz menga ko'p foizi shuncha 15-20, lekin o'rtakashlar yana uni shuncha shartlari og'ir, yo haliglarga ham berishingiz kerak. Tanish olib beradi, shunaqa qilib nihoyatda tadbirkorlar o'sha paytlar juda og'ir edida, juda. Hozir mana siz bizga bevosita efirdamiz. Istagan tadbirkor qonuniy albatta o'zini kafolati bo'lsa bemalol kelib kredit olish imkoniyati mavjudmi? Mavjud. Hech qanaqa muammo yo'q. Muammo yo'q va bu sohada mana biz Xalq bankiga imina charm sanoati biriktirilganda, hattoki biz shunaqa kadrlar bilan gaplashamiz. Iloji bo'lsa ikkita ko'chaga chiqib ket, tadbirkorni o'rgan, charm sanoati yo'nalishi bo'yicha biz kredit beramiz. Gaplash, agar u charm sanoati yo'nalishida bo'lsa, jalb qilib olib kel. Olgan ishchisiga masalan nechtadir ishchini fuqaroni ish bilan ta'minlasa, hattoki soliq qo'mitasiga chiqib ularni ham o'zini soliq imtiyozlari bor, nogiron fuqaroni ishga jalb qilsa soliq qo'mitasiga chiqamiz. O'sha masalalar bo'yicha mutaxassislarimizni olganmiz. Albatta u soliqdan ham ilmi bo'lish kerak. Bizning mutaxassislar yuridik shaxslarga xizmat ko'rsatuvchi mutaxassislar soliqdan ham ozgina ma'lumoti bo'lish kerak. Shu sohada lekin muammo yo'q, ha, demak. Muammo yo'q. Ertaga savollar keladi. Mana Boburjonga so'z berib, sizga o'zi savol bermoqchi edim. Mana biz endi xalqaro hamkorlik misolida dedik-da, endi bir paytlar buni ham eslab qo'yish kerak, bizga Nodir aka bilasiz, paxtamizni sotib olmasdi. Bolalarni majburiy mehnati bor deb, keyin har xil inson huquqlari, xullas e'tirozlar ko'p bo'lgani uchun bizga jahon bozoriga chiqishimiz nihoyatda cheklanganidek, o'zingiz ham bilasiz qolgan gaplarni. Siz endi xalqaro doirada darhaqiqat hozir biz ichki iqtisodiy siyosat haqida, tadbirkorlar uchun yaratilgan soliq imtiyozlari haqida gapirdik va shu bilan birga tashqi iqtisodiy aloqalarimizda ham faol o'zgarishlar ketyapti. Avvalambor mana O'zbekiston avvallari aytganimizdek o'sha Yevropa, Amerika Qo'shma Shtatlari, umuman g'arb iqtisodiyoti, g'arb bozori O'zbekiston uchun qaysidir ma'noda yopiq edi. Chunki boyiga aytganimizdek majburiy mehnat yoki o'sha paxta dalalarida o'sha ayollar yoki bolalarni o'sha majburiy terimga jalb qilish kabi bir ba'zi jarayonlar bu
g'arb mamlakatlarida juda qattiq aks sado berar edi. Hozir O'zbekiston jahonga ochildi. Bu masalan Shanghay hamkorlik tashkilotini olamizmi? Mustaqil davlatlar hamdo'stligi, Birlashgan Millatlar tashkiloti, Jahon banki, Xalqaro valyuta jamg'armalari bilan va mana kelgusida Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish bo'yicha faol harakatlarimiz bo'lyapti. Agar mana Jahon savdo tashkiloti O'zbekiston birinchi marta a'zo bo'lish bo'yicha 1995-yilda ariza topshirgan edi. Lekin bu 2005-yilga kelib to'xtab qolgan edi. Chunki iqtisodiyotning ochiqlik darajasi, undagi milliy qonunchilikni xalqaro darajaga mosligi bu a'zolik uchun yetarli emas edi. Hozir mana 2020-yildan boshlab yangi islohotlar davrida alohida ishchi guruhlar tuzilgan va 2026-yilgacha alohida O'zbekistonni to'laqonli bu tashkilotga a'zo bo'lish bo'yicha ishlar faollashtirish reja qilingan. Mana iyun oyida alohida prezidentning farmoni chiqdi, 85-sonli. Mana bunda mamlakatimizda aynan ishi milliy qonunchilikni xalqaro normalarga moslashtirish masalasi qo'yildi. Eng muhimi qarang, mana O'zmetkombinat bu qora metal, lom mahsulotlarini qayta ishlash bo'yicha juda eksklyuziv huquqqa ega edi. Monopol. Eksklyuziv huquq mana shu O'zmetkombinatdan Erkatoy degani aytganlardek monopol. Monopol huquqqa ega edi. Ya'ni O'zmetkombinat korxonasidan tashqari birorta xususiy korxona metalni, qora metalni sotib olish, qayta ishlash, eksport, import masalalariga aralasha olmas edi. Mana bu huquq bekor bo'lyapti. Yana ikkinchisi, o'z ikkilamchi rangli metal degan alohida korxonamiz bor. Bu esa rangli metallar bo'yicha shug'ullanadi. Shu bilan birga UzTrade korxonasi bor. UzTrade korxonasi aynan oziq-ovqat mahsulotlari, ayniqsa un, bug'doy mahsulotlarini savdo uylariga yetkazib berish bo'yicha alohida monopol huquqiga ega edi. Mana bu huquqdan ham voz kechilyapti. Shu bilan birga boyagi elektr energiyasi masalasi ham ko'tarildi. Bu o'sha energiya resurs sotish va shu bilan UzGazTrade korxonalarimiz bor. Mana bu ikkita korxona butun elektr energiyasi va tabiiy gaz taqsimoti eksport import operatsiyalarida mutlaq monopol huquqiga ega edi. 2025-2026-yillardan boshlab mana bu mutlaq monopoliyaga monopolistik vakolat huquqiga ega bo'lgan korxonalarni vakolatlardan voz kechyapsiz. Demak, raqobat muhiti bo'lyapti. Monopoliya yo'qolsa, korrupsiya ham yo'qoladi. Ha, korrupsiya, monopoliya, byurokratiya, qog'ozbozlik mana bunaqangi illatlarga deyarli butunlay barham beradigan bir davrlar kelyapti. Va shu bilan birga mana O'zbekiston 2030 strategiyasida alohida aytildiki, mana 2300 ga yaqin davlat ishtirokidagi korxonalarimiz bor. Mana bularni 2030-yilga borib 6 barobarga kamaytirib, xususiy sektorga to'liq berish masalasi ham qo'yilyapti. Bu ham nihoyatda muhim ahamiyatga ega. Bobirjon, mana bitta misol, har kuni ijtimoiy tarmoqlarda o'qiymizda, hurmatli mehmonlar. Nechchi milliard kilovatt elektr energiyasi o'g'irlanyapti? Nechchi 100 ming, 1000 ming endi kvadrat kubometr gaz o'g'irlanyapti deb-da bu talon-taroj. U ham bizani bo'ynimizda bo'lsa kerak deb. Shular yo'qoladimi? Odamlar shuni so'rayapti. Mana bu limitlar keyin o'z-o'zidan yo'q bo'ladimi? Mana hozir bozorga borsak bizdan hech kim limit so'ramaydi-ku. Albatta, mana bu aytganingizdek, bunaqangi yashirish yopiq, endi yashirin iqtisodiyot, norasmiy iqtisodiyot deymiz, turli xil energiya resurslaridan o'g'irlash nima holatdan kelib chiqadi? Yo'q, o'sha talab darajasidan o'ta yuqori darajadagi to'lovlarni to'lashga majbur bo'lganidan yoki bo'lmasa boyagi tizimdagi hali nosozliklar bo'lishi mumkin. Endi biz bilasizmi, faqat elektr energiyasi haqida gapiryapmiz, aslida bizni O'zbekiston milliy iqtisodiyotimizni oldi eng katta vazifa bu norasmiy iqtisodiyot, ya'ni yashirin iqtisodiyot. Xufiyona iqtisodiyotni kamaytirish vazifasi. Hozir turli xil hisob kitoblar bor. Jahon bankini, o'zimizni milliy iqtisodiyot 40%dan ortiq bu yuqori ko'rsatkich. Shu nuqtai nazardan biz o'sha soliq yukini eng optimal darajada kamaytirib, boy aytganimizdek, energiya taqsimoti, energiya resurslarini tadbirkorlar uchun, iste'molchilar uchun qulay tizim yaratib, yashirishga imkoniyat qilib bermaydigan bo'lsak, bosqichma-bosqich boyagi norasmiy iqtisodiyot kamaytirib boradi. Mana bekorga aytmadilar, o'zini band qiluvchi o'zini band qiluvchilar hech o'zini bir yashirishga motiv yo'q. Sababi 100 milliongacha hojat yo'q. Ro'yxatdan o'tib qo'yadi, ochiq oydin ishlaydi. Xuddi shu tartibda mana bu islohotlar biz o'ylaymizki, yashirin iqtisodiyot kamaytirishga olib keladi. Va yana bitta muhim joyi bor-da, Rustam aka. Biz bekorga tadbirkorlik subyektlarining reytingi bo'yicha
alohida qaror chiqilmadi. Mana bu qarorga ko'ra eng yuqori 3ta A, 2ta A va yuqori, o'rta, qoniqarli va past darajadagi korxonalar. Mana shu 3ta A ga ilingan hamma tomonlama 23 ta mezon asosida hozir tadbirkorlik subyektlariga baho beriladi. Mana ularga kerakli soliq imtiyozlari bilan ularni rag'batlantirish. Jahon savdo tashkilotining rahbari ham bu mana shu siz aytgan monopol tashkilotlarga eksklyuziv huquqlarini bekor qilish bu inqilobiy dedi. Bu yerda to'xtab qolmaslik kerak dedi. Bu prezidentimizni bu borada qattiq qo'llab-quvvatladi. Bu oson ish emas ekan bilsak, marhamat. Bobirda va sizni gapingizni davom ettiramanda. Iqtisodiyotda yaratilgan sun'iy qoidalar bo'ladi-da. Bu sun'iy qoidalar rivojlanishga o'zi biz bilmagan holda to'sqinlik qilib kelaveradi. Bitta misol o'sha valyutani erkinlashtirish masalasi. Buni siz ham ko'p e'tirof etasiz. Sun'iy yaratilgan narsa shunday ediki, yo'q, biz erkin aniq qilsak, valyuta chiqib ketib qoladi. Biz buni oxirini topolmay, ushlolmay qolamiz, boshqa deb. Lekin mana 2017 yilda 5-sentyabrda valyutani erkinlashtirish, boshqa qilish, jismoniy shaxslarning valyuta olishi jarayoni shunchalik korrupsiyalashib ketgan ediki, borib 200 dollar olish uchun tanish bilish qilish, boshqa qilish degan masalalar bor edi-da. Ko'ryapsizmi? Mana o'sha prezidentimizga rahmat, 2017 yilda o'sha valyutani kursini umuman erkinlashtirish masalasini qo'ygandan keyin xuddi shunday jamiyatda sistemli muammolar bor, tizimli. Men buni bitta ikkitasini sanab o'taman, ruxsat bersanglar. Qaranglar. Birinchisi, mana inklyuziv imkoniyatlar, ya'ni erkatoy deyapmiz-ku. Eksklyuziv. Eksklyuziv. Monopolistik faoliyatni biz agar cheklamasak, monopolist faoliyatni, ya'ni erkatoylarni yo'qotmasak, ularni yo'qotish degan umuman chiqarib yuborish emas. Ya'ni ulardan imtiyozlarni olib tashlash va o'sha monopolistik faoliyatga chek qo'yilib, hamma uchun teng imkoniyat yaratish. Mana birinchi masala tadbirkorlar uchun shunisi. Ikkinchi masala bor. O'yin qoidalarining tez o'zgarishiga barham berishimiz kerak. To'g'ri. O'yin qoidalari qanday? Hali ma'lum bir tartib joriy etiladi. Keyin ma'lum bir o'rganishlar o'tkazildida, keyin bu tartib joriy etiladi. Mana kecha men televizorda ko'ryapman. Misol uchun aytayapti. Men qishloq xo'jalik mahsulotini yuklayapman, boshqa qilyapman. Boyaga texnik ko'rsatkich bo'yicha misolchi 40 tonnalik mashinada hajmi va mahsulot 20 tonna, boshqa 50 kilo oshiqcha chiqib qolsa deyapti. Obarib ishtirofnoyga tiqyapti deyapti. G'irt ahmoqgarchilik. Shuni o'ylamagan mana shu ma'lum bir tartib joriy etilayotganlarda-da. Mana shunday holatni o'yin qoidalarining tez o'zgarishi deydi. Tadbirkorlar ma'lum bir joriy etilgan tartibga ko'nikma hosil qilib, shu bo'yicha ish yuritayotgan paytga hali o'zgargan o'yin qoidalariga ulgurmasdan tartib taomili o'zgarib ketib qolishi mumkin-da. Uchinchisini men aytaman, hozir siz aytasiz bu narsani. Uchinchisi, mana e'tibor beringlar, ichki va tashqi investorlar uchun imkoniyatni teng qilishimiz kerak. Shu kecha kunduzda xorijiy investor bilan ichki investorning o'rtasida ma'lum bir farqlar bor. Buni qonunchilikda ham, boshqada ham, yaratilgan sharoitlarda ham boshqa. To'rtinchisi, adolatli soliq stavkalari va soliq ma'murchiligini biz kuchaytirishimiz kerak. Biz iqtisodchi sifatida mana ilmiy tadqiqot amalga oshiramiz. Ma'lum bir soliqni biz tushunamiz, boyaga ilojsa bir til to'lamasam deydi. Lekin to'laydigan ma'lum bir maqbul summasi bor. Agar shu summadan oshadigan bo'lsa, u yashiradi. Bu qoida shunaqa-da, butun dunyoda qoida shunaqa, qaranglar. Keyingisi, mana misol uchun juda bizga yuk bo'lib turgan masala yashirin iqtisodiyot. Va korrupsiya masalasi. Siz aytdingiz boyada, qarang. Yashirin iqtisodiyot. Ya'ni ochiqchasiga ma'lum bir qonun qoidalarga rioya etib, soliq to'lab tadbirkorlik faoliyat yuritadiganlarni yashirin iqtisodiyot, Bobur aytganday 40% dan oshiq bo'yotgandan keyin ular majbur bo'ladiki soliqdan ma'lum bir o'zlarini himoya qilishga. Uloji bo'lmaydi. Ya'ni biz buni
Kuduzak'a dvaynaya buhalteriya deymiz. Yani ikkita cho'ntakka ishlash deyiladi bu o'zbekchasiga. Yani bitta cho'ntakda rasmiy ko'rsatiladi, ikkinchi cho'ntakda norasmiy ishlanadi. O'sha xufiyona deb qaranglar, biz mana savdo-sotiq qilamiz, boshqa qilamiz. Hozir ham mana shu katta bozorlarga borganda-da atayin so'raymiz. Plastik kartochkada beraylikmi yo naqd beramiz? Ular bo'lsa naqd bering deydi. To'g'ri, to'g'ri. Demak, biz atayin bu savolni berishimiz, vaziyatni bilishimiz kerak-da. Demak, ma'lum bir soliqdan yoki oborotdan, boshqadan yashir. Demak, unda qanaqadir boyaga rasmiy ishlasa yuk bor unda. Ma'lum bir yuk bor-da. Hozirda qarang. Qisqagina qo'shimcha qilaman, aynan mana shu masalada. Ruxsatingiz bilan bitta kerakli gapni juda ham dolzarb gap. Qarang, imkon beraylik. Hop. Qarang. Mana hozir aytdilar-ku, monopol tashkilotlar, o'sha davlatni, o'sha gaz, svet degi monopol tashkilotlari bizani shu paytgacha rivojlanishimizga to'siq bo'lib kelayotgan eskilik sarqiti. Aynan shu borada siz aytganingizdek erkinlashtirish bor, juda katta imkoniyat beradi. Siz aytganingizdek korrupsiya holatlari bo'yicha hozir ochiqdan-ochiq ma'lumotlar berilyapti jiddiy tashkilotlar. Ya'ni o'sha gazni to'lovini palon milliarddan palon millionga tushirib berish uchun yoki tok to'lashni tushirib berish uchun katta pullar bilan aynan o'sha tashkilotlarning xodimlari qo'lga olinyapti, qarayapti. Qarang. Bu birinchisi, ikkinchisi xohlagan narxini qo'yapti. Endi agarda erkinlik bo'ladigan bo'lsa Araplar marhamat quyosh stansiyasini qursin, Xitoy yoki Yaponiyalar shamol stansiyasini qursin, raqobat yuzaga keladimi? Endi monopoliyaga qarshi kurashish agentligi ularni narxini kelishib olishini oldini olish kerak. Ana shunda raqobat rivojlangandan keyin narxlar muayyan bo'ladi va albatta bu albatta iqtisodga eng kerak bo'lgan narsa gaz, suv, elektr. Agar shu erkinlik bo'ladigan bo'lsa rivojlanishimiz keskin ketadi. Bitta ma'lumot keyin sizga so'z beraman, bu juda muhimda. Korrupsiya dediz, o'sha ilk 17 yilda korrupsiya haqida prezidentimizning farmoni va qonun, chunki u paytgacha korrupsiya desa, sa O'zbekistonda obrosini tushiryapsan deb biz endi oson emas o'zimizni oqlamada shunaqa tabu bor edi. Mana hozir o'sha yildan beri endi mehmondorchilik qancha tushganini ham bilyapmiz. Biz oldin davlat xaridlarini umuman Bobur aka bilmas ekanmiz. U yerda ham trillion, endi milliard milliardlar aylanar ekanda. Rustam aka, menga berar ekansiz, men sizga qarang, yil boshidan beri o'tkazilgan tender savdolarining yarmidan ko'pida raqobatga zid holatlar aniqlandi. Ya'ni yanvar iyun oylari davomida davlat buyurtmachilari tomonidan turli xizmatlar buyurtma berilgan. Ko'rdingiz mana? Hali ham bu korrupsionerlar osongina u jon beradigan emas. Yarmidan ko'piga qarang, qo'rqmasdan. Shuning uchun ham har kun eshitib turibmiz, marhamat. Xufiyona iqtisodiyotni oldini olish bo'yicha, ya'ni tadbirkorlarimizni soyada qolayotgan mablag'larini soliqqa tortish bo'yicha prezidentimiz tomonidan soliq stavkasi misol uchun oddiy bir qo'shilgan qiymat solig'i haqida gaplashadigan bo'lsa 20% dan 12% pasaytirildi. 8% ya'ni bu ham tadbirkorlik subyektlarimizda aylanma mablag'lari yuzlarida qoladi. Shu bilan birga tadbirkorlik subyektlarimizda yaxshi biladi mehmonlarimiz ham qiynab kelayotgan asosiy koeffitsient tax gap degan narsa bor edi. Bu ham ko'p emas, o'tgan yilda bekor qilindi, o'rniga barqarorlik reytingi akamiz aytganlarida tashkil qilindi. Bunda shu eng tepada turgan tadbirkorlik subyektlarimizga hech qanday tekshirish bo'lmaydi. Yana qo'shilgan qiymat solig'idan ortiqcha bo'lgan o'sha bizda turgan ortiqcha to'lovlarni bir kun muddatda, imtiyozli muddatda qaytarib olish huquqiga ega bo'ldilar. Bu ham tadbirkorlik subyektlarimizga ancha foyda bo'ladi. Ya'ni qo'shimcha qilmoqchiman, akam aytganlarida eng tepada turganiga tekshirish bo'lmaydi, qolgan pastda turganlarga tekshirish bo'ladimi? Yo'q, ularga ham tekshirish bo'lmaydi. Bu prostak reytingda, masalan, siz u kishi bilan ishlamoqchisiz yoki bu kishi bilan ishlamoqchisiz, oldin bilmasiz uni qanday holat, soliqdan qochadimi, yo'qmi, ochiq ishlaydimi, xufiyona iqtisodiyot bormi, yo'qmi. Akamiz aytib o'tib ketdilar bo'yi, tadbirkorlik sherikchilik asosida ishlashga qo'yiladi, qandayligini bilmaydi. Bilmaydi. Yo'q, bu noto'g'ri lekin. Sababi ochiq, shaffof tizim qilingan savdo-sanoat palatasida bemalol siz masalan men bilan ishlamoqchimisiz, meni ma'lumotlarimni kiritib, men qanday soliq to'layman, nechta ishchim bor, bugungi kunda nima imtiyozlardan foydalanganman, hammasini bilib olib bemalol ishlashingiz mumkin. Kechirasiz, bitta savolim bor. Bemalol. Mana sizga ham biroz. Boya sherikchilik, siz bilasizmi 2024 yil mana shu tadbirkor orasida qancha firibgarlik bilan jinoiy ish ochilganligini to'g'risida? Yo'q, u narsaga men e'tibor bermaganman. E'tibor shuning uchun siz hozir yo'q deyapsiz-da.
Masha mana keyingi paytda firibgarlik, ya'ni mana o'zingizlar hammangizlar yaxshi bilasizlar, qo'shtirnoqchida tadbirkorlar tomonidan ham juda ham ko'plab aholimizni ayniqsa mana ko'chmas mulk bilan bog'liq bo'lgan, kvartiralar bilan, yengil avtomashinalarni sotish bilan bog'liq bo'lgan juda ham ko'p nima deydi, shunaqa firibgarlik bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlar keskin oshib ketdi. Bularning hammasini tegdi. Shunaqa algi nima deydi, daromad torttirish yoki boyagi biz aytgan xufiyona iqtisodiyot bilan bog'liq bo'lgan masala yoki yana bitta tomoni qilingan o'sha jinoyatga yarasha ayrim holatlarda o'sha sudlar tomonidan adolatli hukm chiqarmayotganligi mana shunaqa holatlarni keltirib chiqaryapti. Shuning uchun men o'ylayman, albatta hozirgi biz gapirayotgan gaplarimizni ham tagida o'sha tadbirkorlarni juda ham qiynab kelayotgan muammolar bor. Buni yashirish hojati yo'q. Chunki mana hozir bitta statistikani aytmoqchiman. 2020 agar ruxsat bersangiz. Bosh ustiga. Yiliga mana biz juda ham katta maqsadlar qo'yganmiz. 2030 yilgacha yalpi ichki mahsulotni aholi jon boshiga 4000 AQSh dollariga yetkazish masalasi. Yoki aytaylik, yalpi ichki mahsulotni 160 milliard AQSh dollariga yetkazish. Lekin yiliga ochilayotgan tadbirkorlik subyektlari soni bilan ularning faoliyatini davom ettirib ketayotgan tadbirkor sonini agar taqqoslab so'raydigan bo'lsak, juda ham holat yaxshi emas. Ya'ni ochilgan tadbirkorlarning juda ko'pchiligi yopilib ketyapti. Bu bittasi. Mana ba'zi bir statistik ma'lumotlar bo'yicha 2019 yilda 93 mingta tadbirkorlik subyekti, demak, ro'yxatda o'tgan faoliyatini boshlagan. 2020 yilda ham shu 93 mingta, 2021 yilda 99 mingta tadbirkorlik subyekti, demak, ro'yxatdan o'tib faoliyatini boshlagan. 2022 yilda 90 ming bo'lsa, 2023 yilga 86 mingta bo'ladi. Aslida bu ko'payish kerak edi. Kamayapti. O'sha kamayotgani sababi nimada degan savolga biz javob topishimiz kerak edi. Boyagi siz aytayotgan o'sha korrupsiya bilan bog'liq bo'lgan masalalar yoki energiya resurslari bilan bog'liq bo'lgan masalalar o'sha ma'lum bir holatlarda yoki olingan kreditlarni vaqtida qaytarib bera olmaslik yoki o'sha ma'lum bir holatda unga qanaqadir o'sha nima deydi, faoliyatini to'xtatib qo'yish, qanaqadir tekshirishlar maqsadida o'sha olingan kreditlarni vaqtida qaytara olmasligi uning faoliyatini to'xtatishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun men o'ylayman, hozir endi Rustam aka, vaqtimiz nihoyasidan, aytmasam bo'lmaydi-da. Hozir mana shu reklama sharoitida raqobat qo'mitasi qimirlab qoldi. Juda ko'p yolg'on va chalg'ituvchi narsalar bor. Mana masalan Korzinkani o'sha eng arzon deb noto'g'ri informatsiya berdi. Men aytmasam bo'lmaydi shu narsani. Qarang. 500 dollar to'langda mashinani olib keting dedi. Yokin, maishiy texnika va hokazo bo'lib to'lash. Bir tin boshlang'ich to'lov yo'q, bo'lib to'lashga olib keting. Hech qanday foiz yo'q dedi. Quduz aka, men ilgarigi narx bilan menda narxlar dinamikasi bordi yillar davomida. Qo'yilgan misol uchun boyagi maishiy texnika narxini juda boyagi protsent bilan to'laydigan darajadan ham oshirib, shuni 12 ga bo'lib, hech qanday biz foiz qo'ymay, mana marhamat foizsiz olinglar deb o'tiribdi. Faktiki uning ilgarigi narxiga nisbatan yana ma'lum bir narxlarni o'shaning uchun raqobat qo'mitasiga biz bu narsalarni tartibga solmasak, odamlarimiz aldanib qolayapti. Bu mashina masalasida ham boshqa, ya'ni o'sha o'ylamasdan olib qo'yib, to'lov qobiliyati yo'qligi hisobidan qiynalyapti. Men shuni alohida aytgim keldi, to'g'ri tushunasiz. Katta rahmat. Endi bu hozir endi biz uchun ajratilgan vaqt nihoyasiga yetdi. Endi mana xulosalarga o'tadigan bo'lsak, xalq tili bilan aytganda g'ish qolipdan ko'chdi. Mana shu hozir ko'targan, Rustam aka ko'targan masalalar, Nodir aka, Bobur aka bu yerda aytilgan narsalar har yili avgust oyida tadbirkorlar bilan uchrashuvda bu masalalar albatta ko'rib chiqiladi. Eng muhimi, men endi xolis kuzatuvchi sifatida aytaman, ortga qaytib bo'lmas jarayon boshlandi. Tadbirkorlar erkin nafas ola boshladi. Erkin kredit ola boshladi. Men o'zim so'rab chiqdim 100 ta magazinchidan, soliqchilar qanday desa, yo xudoga shukr Qudus aka. Xudoga shukr. Hamma joyda men o'zim hali PR kodlikni nima deydi, o'sha chek beryapti. Hammasida beryapti, oshxonada ham beryapti. Bu tan olishga O'zbekiston tele radio kanali shuni yo'lga qo'yishga juda katta hissa qo'shdi. Borib viloyatlarda qilib, mashinalarda qilib, lekin hali muammolarimiz juda ko'p. Mana bir necha yuz, undan ham ko'proq nima deydi, mansabdor shaxslar o'tgan yil javobgarlikka tortildi. 10dan ortiq juda katta mansabdor shaxslar aynan lavozimidan ozod qilindi. Ya'ni bularda hammasi biz mumkin qadar tezroq o'sha iqtisodiyoti rivojlangan mamlakatlar qatoriga kirish borasida
keskin harakatda qilayotganimizni va jahon savdo tashkilotiga tezroq a'zo bo'lishimiz. Lekin bu yerda Rustam aka, sizlarga rahmat, Nodir aka, Bobur aka, bizga ham jim turmasligimiz kerak. Qayerdagi tadbirkorlikka, prezident siyosatiga, davlat siyosatiga qarshi chiqayotgan boya bir necha ming javobgarlikka tortilganlarga qarshi biz ham kurashishimiz kerak. So'zimiz bilan, ovozimiz bilan bizga birlashib O'zbekistonda xudo xolasa, mening ishonchim komil, albatta rivojlangan mamlakatda qatoriga olib chiqamiz. Bugun ko'rsatuvdagi samimiy ishtirok uchun hamma ekspertlarga rahmat. Biz tadbirkorlarga va'da beramiz. Har oyda kamida bitta tadbirkorlikka bag'ishlangan ko'rsatuv qilamiz va ularni o'ylantirayotgan barcha muammolarni birgalikda yechimini topishga harakat qilamiz. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Sağlarını hayatında bir olsun, aktifte bulunmasın. Şimdi ne kadar bu? Şimdi ayol, tatlı kol. Şimdi ayol. Şimdi ayol. Şimdi ayol.